target xususiy maktablarimni ochayotganimda shunaqa ichimda maqsad bor ediki, bu maktabni bitirgan har bir o'quvchim haqiqiy biznesmen bo'lib chiqish kerak, biznes muhitida shakllanish kerak. Ko'pchilik aytdiki, yoshlarga biznesni o'rgatish qiyin. Lekin men shuni isbotlamoqchi bo'ldim va yechimini topdim. Target xususiy maktablarimda o'quvchilarim bilan loyihalar ishlab chiqdik, ya'ni biznes startaplar ishlab chiqdik va bu biznes startaplarni aynan o'quvchilarim moliyalashtiradigan bo'ldi. Albatta, ota-onalarning yordami asosida va o'zlari ishlab topgan pullarini startap loyihalarining aksiyalarini sotib olish orqali ulushdorlarga aylanishyapti. Bu haqiqiy har bir o'quvchining ham darsda nazariyani o'rganadi, ya'ni biznes nazariyasini o'rganadi dars jarayonida va amaliyotga chiqib, aynan mana shu startap loyihasi qanday boshlanyapti, xodimlari qanday ishlayapti, oylik qanday berilyapti, moliyaviy atchotni o'qiy olishi, xalqaro standartda cash flow, balance sheet, income statement degan xalqaro standartlar bor. Aynan mana shu standartlarni o'qiy olishini darsda o'rganyapti va amaliyotda tekshirib ko'rishyapti. Bu haqiqiy halol investitsiyaligini hamda har bir startapimiz halol biznes qilish kerak ekanligini amaliyotda ko'zi bilan ko'rib o'rganishyapti. Ko'pchilik ota-onalar aytadiki, farzandimga pul bermayman, buzilib ketadi deydi. Men aytaman, kechirasiz. Siz hozir farzandingizga pulga o'rgatmas ekansiz, ertaga bu farzandingiz oddiy ishchi bo'lib qolib ketaveradi. Ertaga pul bilan munosabat qilishni o'rgatmas ekanmiz, jamiyat ishchilikka qarab ketaveradi. Demak, pul bilan munosabatni aynan target maqsad qo'ydi o'quvchilarga o'rgatishni. Demak, target brendi ostidagi har bir loyiha o'quvchilar tomonidan moliyalashtiriladi. Ota-onalar tomonidan moliyalashtiriladi. Targetda ishlab turgan xodimlar tomonidan moliyalashtiriladi. Bu o'z-o'zidan targetda ham o'qiyotgan, ham ishlayotgan barcha insonlar o'z maqsadlariga erishadi. Target bu odamlarning qadrini oshiradigan dargoh sifatida shakllanadi. Target International School. Improve your self-value.